Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari va Satibek ishqibozlari. Mana manzilimiz Qo'qon Rishton yo'nalishi bo'yicha Andijon qishlog'ida hamda stroyka magazinimiz. Turli xil mahsulotlarimiz, taxta, fasadli plitka, remont uchun shpaglovka, rodbonlarimiz, barcha turdagi mahsulotlar bor. Pastda nomerga aloqaga chiqib narxlarni bilishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Namangan shahriga mana lazerimiz sariq, sho'plari qizilidan kuymoqda. Sokillarimizga bisiki mramor shaklida ko'rishlar mumkin. Pastdagi nomerga aloqaga chiqib narxlarni va sifatlarni so'rashlar mumkin. Ko'rsatib o'taman. Kimgadir qiziq bo'lsa, sifat tabletkalarimiz 45 mingdan 85 minggacha bor. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib zakaz berishlar mumkin.